Biz bugünkü video lavhamızda sizlerge oddiy mahsulotlar orqali tishlarni oqartirish va tishlardagi toshlardan, bakteriyalardan butunlay xalos bo'lishning bir qancha samarali usullari haqida aytib o'tamiz. Birinchi, petrushka barglari yordamida tishlarni oqartirish uchun oldiniga petrushka yuvib olinib, maydalab to'g'raladi va to'g'ralgan ko'katlarni tishlarga qo'yib 5 daqiqa davomida ushlab turish kerak bo'ladi. 5 daqiqadan keyin og'iz bo'shlig'ini iliq suv yordamida chayib tashlash tavsiya qilinadi. 2. Asal va tuz aralashmasi yordamida tish emallarini oqartirish uchun yarim choy qoshiq tuzni 1 osh qoshiq asalga aralashtirib, tish cho'tkasi orqali tishlarni tozalash kerak bo'ladi. So'ngra og'iz bo'shlig'ini iliq suv yordamida chayib tashlash tavsiya qilinadi. 3. Choy daraxti efir yog'i ham samarali tarzda tish emallarini oqartirib, og'iz bo'shlig'idagi bakteriyalarni bartaraf qilish qobiliyatiga ega vosita hisoblanib, buning uchun 100% choy daraxti efir yog'idan 2 tomchi tish cho'tkasiga tomizib, tish emallarini tozalab chiqish kerak bo'ladi. So'ngra izidan og'iz bo'shlig'i iliq suv yordamida chayib tashlash tavsiya qilinadi. 4. Qattiq pishloq. Bu mahsulot ham tish emallarini tezda oqartirib, tish emallarini kalsiy mineral tuzi bilan boyitib bera oladi. Buning uchun vaqti-vaqti bilan qattiq pishloq yordamida tish emallarini tozalab turish tavsiya qilinadi. Ma'lumotlarimiz sizlarga ma'qul bo'lgan bo'lsa like, ma'qul bo'lmagan bo'lsa dislike tugmasini bosib qo'yishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat.